Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariyle Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Osiyo chempionatidan chekingan holatda endi milliy chempionatimiz hamda Superkubokli Osiyo Chempionlar Ligasi hamda Jahon chempionatiga tayyorgarliklar haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Qaytgancha 2024-yil futzal bo'yicha O'zbekistonda Jahon chempionati o'tkazilishidan xabaringiz bor. Bu haqida ham qaynoq ma'lumotlarni biz sizlarga ulashib borishda davom etamiz. Sport News YouTube kanalidan uzoqlashmay, qani bo'lmasa bugungi videoroliklarni boshladik. O'zbekiston Super Kubogi Nasa va Paxtakor o'rtasidagi uchrashuvning sanasini ma'lum qildi. Professional futbol matbuot xizmati Superliga bahslarining birinchi davrasining vaqtlarini e'lon qildi. Ma'lum bo'lishicha Paxtakor va Nasa o'rtasidagi bo'lib o'tadigan O'zbekiston Super Kubogi uchrashuvi 29 may kuni bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, o'tgan mavsum ham O'zbekiston Super Kubogi uchrashuvida aynan shu jamoalar bahs olib borishgan edi. O'shanda qarshiliklar 2-1 hisobda g'alaba qozonishgan. Qani bu yil ko'ramiz, Paxtakor alamli mag'lubiyatdan vaziyatini o'nglab chiqib, bu yil Nasafni mag'lub eta oladimi yoki yo'qmi? Siz qaysi biriga muxlissiz? Paxtakor yoki Nasaf? Agar ikkisidan birini muxlisi bo'lsangiz, komandaning nomini kommentariyada belgilab keting. Ana xolos, hamyurtimiz Eldor Shomurodovni bir vaqtlar jamoada sig'dirmagan Jose Mourinho Roma futbolchilarini sotdin deb fikrini bildirib o'tdi. Roma bosh murabbiyligidan sharmandalarcha haydalgan Jose Mourinho jamoa futbolchilarini sotdin deb hisoblaydi. Mutaxassis ayniqsa Sardor Lorenzo Pellegrinidan norozi portugaliyalikning fikriga ko'ra futbolchi jamoa yetakchisi sifatida rahbariyat bilan Jose'ni haydamaslikni gaplashishi mumkin edi deb fikrlarini bildirib o'tadi bechora Jose Mourinho. Mourinho konferensiya ligasidagi g'alabadan keyin o'yinchilar sovg'a qilgan uzukni aynan Pellegrinining javonida qoldirgan. Ya'ni kim Jose Mourinhoga jamoa tomonidan sovg'a qilgan uzukning Pellegrinining shkafida qoldiribdi. Albatta bechora Jose'ga alam qiladi. O'z navbatida Lorenzo murabbiyga oxirgi pallagachon voqealar rivoji bunday tus olishidan xabari bo'lmaganligini ta'kidladi, ammo Jose bu gaplarga ishona olmadi. Chunki Jose'ning o'zi firibgarda, o'shaning uchun boshqalarning gapiga ham ishona olmaydi. Boshqa futbolchilarni ham juda ko'p vaqtlarda qurbon qilgan Jose Mourinho bu gal o'zining tuzog'iga o'zi tushdi. Oldinlari juda ham ko'p kuzatganmiz, O'zbekiston futbol milliy terma jamoasida darvozabonlardan Ignatiy Nesterovni juda ham ko'pchilik xotirlaydi va yaxshi o'yinlari bilan eslaydi. Aynan Ignatiy Nesterov tomonidan darvozabonlar maktabiga asos solinganligi haqida ma'lum qilib o'tamiz. O'zbekiston milliy terma jamoasida anchadan beri darvozabon muhokamali holatda bo'lib turibdi. Aynan darvozabonlarning qo'pol xatolarini evaziga mag'lubiyatlar ham olib kelinayotganligi mubolag'a emas. Bugungi kunda futbolimizda yuqori mahoratli darvozabonlar yetishmasligi kuzatilmoqda. Muhim uchrashuvlarda bir qancha darvozabonlarimiz xatoga yo'l qo'yish holatlari uchrab turibdi. Futbolimiz tarixidagi eng yaxshi darvozabonlardan biri Ignatiy Nesterov O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda darvozabonlar uchun mahorat maktabi tashkil etdi. Mashg'ulotlarda 8 yoshdan boshlab yosh tarbiyalanuvchilar ishtirok etmoqda. Tajribali posbonlar tomonidan bolalarga darvozabonlar uchun zarur bo'lgan ko'nikmalar berilmoqda. To'p bilan ishlash, to'g'ri pozitsiya tanlash, reaksiya va birga bir vaziyatlarda harakatlanish bo'yicha muntazam tavsiyalar berib boriladi. O'zbekistonda yaxshi darvozabonlarni yetishib chiqishi bu kelajakda milliy terma jamoada o'sish bo'lishining dalolatidir. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham Ignatiy Nesterovning faoliyati va uni boshlagan ishiga omad tilagan holatda kelajakda milliy terma jamoaga foydasi tegishini so'rab qolamiz. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham Sport News YouTube kanalidan uzoqlashmang, biz sizlarga qaynoq ma'lumotlarni ulashib borishda davom etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr.